Bugun Xalqlar do'stligidagi odamlar bilan mani kim Dondonzikida 5 marta yutsa, mana shu sovg'alardan birini berib yuboraman. Obuna bosilgan va Dondonziki o'yinidan 5 marta qilamiz. 3 2 1. Yo'q, sizlarda Dondonziki deyiladimi? Don Don Ziki. O Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Au! Ikkita qoldi. Don Don Ziki. Bu kan nuqta bek. Obuna bosib qo'yinglar, eslaringdan chiqmasin. Sizlar ko'rganimda pulli o'yinlar yoki sovg'ali o'yinlar qilishim uchun. Tushundingizmi? Ismingiz nima? Behruz. Hop, Don Don Ziki. Bittada. Obuna bosilgan, tasdiqlandi. Don Don Ziki. Don Don Ziki. 5 marta ko'plik qilyaptimi deyman-da. Don Don Ziki. Ismingiz nima? Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Yaxshi, 3. Don Don Ziki. Yaxshi, 4. Bitta qoldimi? Da, man o'yladim. Don Don Ziki. Oh, bitta qoldi. To'rttaga qilamizmi? Давайте qiyinlashtirmaymiz. Uchtaga qilaman. Keling, uchtaga. Keling. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Yaxshi? Keling. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Wow! Yo! Yutdim hozir. 3 marta подряд yutdimmi? Красавчик olayman bu ishni. Ismingiz nima? Behruz. Behruz, ko'ring, tuting va tanlang. Sizda mana buni ikkita qilasiz shekilli. Yana kelaman, sizlar bilan boshqacharoq o'yin qilamiz. Joylar sog' bo'lsin. Hammaga rahmat o'ynaganlarga. Qaysi rayonga borishim kerakligini va qayerda o'yin qilishim kerakligini kommentariyada yozib ketinglar. Bugun Xalqlar do'stligidagi odamlar bilan mani kim Dondonzikida 5 marta yutsa, mana shu sovg'alardan birini berib yuboraman. Obuna bosilgan va Dondonziki o'yinidan 5 marta qilamiz. 3 2 1. Yo'q, sizlarda Dondonziki deyiladimi? Don Don Ziki. O Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Au! Ikkita qoldi. Don Don Ziki. Bu kan nuqta bek. Obuna bosib qo'yinglar, eslaringdan chiqmasin. Sizlar ko'rganimda pulli o'yinlar yoki sovg'ali o'yinlar qilishim uchun. Tushundingizmi? Ismingiz nima? Behruz. Hop, Don Don Ziki. Bittada. Obuna bosilgan, tasdiqlandi. Don Don Ziki. Don Don Ziki. 5 marta ko'plik qilyaptimi deyman-da. Don Don Ziki. Ismingiz nima? Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Yaxshi, 3. Don Don Ziki. Yaxshi, 4. Bitta qoldimi? Da, man o'yladim. Don Don Ziki. Oh, bitta qoldi. To'rttaga qilamizmi? Давайте qiyinlashtirmaymiz. Uchtaga qilaman. Keling, uchtaga. Keling. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Yaxshi? Keling. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Don Don Ziki. Wow! Yo! Yutdim hozir. 3 marta подряд yutdimmi? Красавчик.